Malibu 2 mashinasi uchun Merc Elegance modelini bitta tanishtirib o'tmasam, Malibu 2chilar Cobaltga ko'rsatganimdan keyin xafa bo'lib qolishibdi. Sizlar uchun Merc Elegance. Cobalt bilan Gentra'da yo'l funksiyasidan boshlaydigan bo'lsam, Malibu 2 ni sidenasida airbag chiqadigan joyi bo'ladi. Biza hech kim boshiga solmasin, lekin bor narsani ishlash tarafdorimiz. Shuning uchun ham e'tibor berishingiz mumkin, airbag otish uchun maxsus joy tashlab ketilgan. Merc Elegance deyilishiga asosiy sabab o'rta qismidagi dizayn Merc Elegance avlodini salon dizaynidan ilhomlanib ishlab chiqarilgan va bunda qizil оттенка beradigan немецкий mato ishlangan. Bu чехол da ishlatilgan iplari Polymac brendiga tegishli va qizil оттенка beradigan material bilan kollaboratsiya bo'lishi uchun qizil ipdan ishlangan. 1 yil kafolat nimalarga beriladi? Birinchi o'rinda sifati, ikkinchi o'rinda matolarni qizarmasligi, choklarning orasi ochilib ketmasligiga beriladi. Bemalol ikkilanmasdan Magnatodan Merc Elegance modelini xarid qilish orqali tanlovda adashmaganligingizni buni ishlatish jarayonida bilib olishingiz mumkin. Xullas, Magnatoda hammanglarni kutib qolamiz. Malibu borligi bu videoni jo'natib qo'yinglar.